Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari hamda Mebelchi kanalimiz doimiy kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek kamina boshlovchingiz Maqsudbek Karimov. Qadrdonlar, bugun yumshoq mebellar olamini eng optim joyiga yetib kelganmiz. Birinchi qo'l ustani o'zi ishlab chiqargan yumshoq mebellarini Xudo xolasa sizlarga chiroyli обзор ini qilib beramiz. Sizlarga bitta zo'r yangilikni aytib o'tib ketishimiz kerak. Video boshidan Xudo xolasa agar siz ushbu videoda ko'rayotgan bo'lsangiz, доставка, ya'ni yetkazib berish xizmatlari O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin bo'ladi. Bunaqasi hali bo'lmagan, faqat bizda, bizni kanalda bo'ladi, do'stlar. Bu ustani ishlarini ham oldingi video обзор larimizda kanalga joylaganmiz. Доставка xizmatlarini har doimgidek O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin qilib beriladi. Siz ko'rayotgan bo'lsangiz, shunda telefon qilasiz ustaga. Yo'l kira haqida ham bosh qotirmaysiz. Narxi aytilganda shu narxdagi shu modeldagi komplektingiz menga yoqdi desangiz, usta chiroyli упаковка qilib, kerak bo'lsa yo'l kirasigacha o'zi berib sizlarga chiqaraveradi. Borgandan keyin qabul qilib olsangiz bo'ldi. Boshqa oshiqcha narsa kerak emas. Uydan chiqmasdan turib xohlagan modelingizga bemalol buyurtma qilsangiz bo'ladi. Bu yerda assortiment juda ko'p. Xohlagan modelingizni topsangiz bo'ladi. Bolishli, Chesterli, high-tech, Chester, xullas hamma modellar bor, do'stlar. Videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib tursanglar, hammasi haqida ma'lumotini beramiz. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, biz ham tayyor, usta ham tayyor. Bugungi video roligimizni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi video обзор imizni boshladik. Usta Assalomu O'rinboy. alaykum. Va alaykum assalom. Siz, Yuzingizga qadrli obunachilar. Charchamang. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshimisizlar? O'rinboy, Xudo xolasa ishlab chiqarish joyingizga yana keldik. Ishlar sifatiga gap yo'q. Aytib o'tdik. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab bepul. Xudo xolasa. Endi sex adresini aytib qo'ysangiz. Andijon viloyati Mirobod mahallasi aka. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Mirobod mahallasida. Aha. Gap yo'q. Ko'pchilik haligi manzilni qayer, manzil qayer deb so'rashyapti. Mana do'stlar, e'tibor qaratib turinglar. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Mirobod mahallasi. Kelmoqchi bo'lganlar ustaga telefon qilsanglar, kelsanglar bo'ladi. Доставка O'zbekiston bo'ylab tekin. O'rinboy, qaysidan boshlaymiz birinchi? Mana bunimiz katta ishimiz bor aka. Shundan boshlaylik, juda ham chiroyli, ko'zga tashlanadigan цвет ekan. Xo'p, размер lari hamma yo'q Размер haqida. Aka, 420 ga 220 bularimiz aka, точный размер i. Bularimiz aka змейка prujinali. Змейка пружина. Aha. 22 плоский мочалка qo'yilgan сиденья siga. Xohlovchilarga pampers пружина ham qo'yib beraverasiz. Aytganida qilib qilib beramiz aka ishlarini. Размер nechaga necha dedingiz? 420 ga 220 bularimiz. 420 ga 220, gap yo'q. Materiali моющий material. Моющий material, yuvib yuvib ishlataveradigan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta tumbasi bor. To'rtta тумбочка si bor aka. Xo'p. Narxi nechi pul? Narxi aka 4 million 300 ming so'm aka. 4 million 300, O'zbekiston bo'ylab доставка bepul. Aha, ichida. Gap yo'q. Xohlagan rangida chiqarib berish imkoni bor. Material o'zgarsa pul o'zgarmaydi doimgidek aka. Tushunarli. Keyin komplektimizga o'tdik. Bunimiz mana подголовник, ko'pchilik panda poson deydi aka. Panda, aha. Bularimiz ham змейка, змейка prujinali aka, 22 плоский мочалка. Ishlarni Lekin xizmat O'rinboy, qiladigan ish. gapingizni bo'ldim. Змейка пружина ham xizmat qiladi. Ha, xizmat qiladigan ish aka. Sabab? Devo mashinalar prujinasidan qo'yilganda mana mashinalar ham, Damazlar ham bir yil kira qilgandan keyin chekasidan sim uzilib ketyapti. O'zi uzilmayapti-ku aka. Ana shuni singarida bu ham. Endi u bir yil har kuni odam o'tiradi unda. Ha, bunimizga ham suvayga aka 3 yillik garantiyasi bor eng kami. 3 yil ichida sinib netadigan bo'lsa bizni bo'ynimizga. Xo'p, agar pampers olib bo'lsa nechi pul qo'shilib разница qiladi farqi? 300 ming so'm разница. 300 ming разница qiladi. 300 ming so'm. Gap yo'q. Xo'p, bunimiz ham 420 220 bularimiz. Uyni to'g'ri tomoniga aylanaveradi. O'ng chap tanlamaydi. Narxi nechi pul buni? Bularimiz aka 3 million 800 ming so'm. 3 million 800 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка tekin. Ha, доставка si. Gap yo'q lekin. Hozir misol uchun Xorazmga 1,5 million yo'l kerak bo'ladimi? Qizig'i yo'q. Shu 3 million 800 ming ichida yetkazib beriladi. Xo'p, endi do'stlar, bu tomonda yana bitta komplektimiz bor. Juda ham chiroyli chiqqan, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ranglari ham zo'r chiqib yuboribdi. Bolishli posonimiz. Aha. Ya'ni aka mana bemalol biz mana ochib, qaytarib yopib qo'ysa bo'laveradi yuvib aka. Ha, ichlari sintefon. Aha. Отход Behijolat. лата, мочалка lar, anaqalar tiqilmagan. Aha, aka. Ranglari ham rag'batli кофейный rang bo'libdi usta. Aha. Bunimiz pampers prujinali aka. Ha, bular pampers. Aha, ishlar behijolat xizmat qiladigan сиденья si ham mana 65 keng aka. Сиденья lari ham keng. Bemalol foydalansa bo'laveradi. Gap O'tirib yo'q. ko'rib Lekin Mana qo'llari aka. ham chiroyli chiqibdi, bitta mana ko'rsatib ishlarimiz qo'yishimiz aka. kerak. Bemalol yurib ana qilsa bo'laveradi aka mana. Gap yo'q Ishlarimiz usta, lekin aka. ishlarga omad. Xo'p, bunimiz nechi pulga beramiz? 3 million 800 ming so'm aka. 3 million 800, vodiy O'zbekiston bo'ylab Ha, доставка tekin. доставка si ichida. Qayta-qayta aytmasa, доставка si nechi pul bo'ladi deb ko'pchilik so'rab Aha, qoladi. Yangi qolyapti. Ha. Любой rangi bor. Ha, aytgan rangidan qilib beramiz aka. Xo'p, Rang o'zgarsa pul o'zgarmaydi. Mhm. 320 220 размер i. 320 220. Xo'p, endi ko'pchilik so'rayotgan спальный bo'ladigan komplektimizga ham o'tdik. Usta, bu haqida ham ma'lumot Aka, bersangiz. bularimiz pampers пружина aka, 22 плоский мочалка aka. Ham спальный bo'ladi, ham уголок qilib foydalansangiz bo'laveradi aka Gap yo'q. bularimiz aka. Размер i nechiga nechi? Aka, 3,5 2,30. 3,5 ga 2,30. Aha. Gap yo'q. Bitta kirgizib chiqarib beraylik endi, uni xalq ko'rsin buni. Mana aka. Shunday aka. Ha, Уголок shunday holatda Bo'loy bo'lib bo'laveradi, bemalol foydalansa bo'laveradi. Uyda to'ra tomoniga aylanaveradi. O'nchab tanlamaydi aka bularimiz Xo'p, aka. любой rangidan qilib Ha, beraverasiz. aytgan rangidan qilib beramiz. Narxi nechi pul? 5 million so'm aka. 5 million so'm O'zbekiston bo'ylab доставка si Доставка si bepul. ichida. Gap. Буханка nonda sotiladigan high-tech fasonlarimizga ham o'tdik. High-tech ham yarim high-tech bunisi aka. Bunisi yarim high-tech. Yarim high-tech aka. Болотный rang aka. Pampers Rangi ham- пружина 22 плоский мочалка qo'yilgan aka. Ishlar behijolat aka. Спальный qilib foydalansa ham bo'laveradi mana uchovsini qurib qo'yib bemalol aka спальный qilib Ha, ishlasa hozir bo'ladi. uchta tumbani shunday qo'yadigan bo'lsa, Aha. спальный qilib yotsa ham bo'laveradi. Aha, foydalansa bo'laveradi. Gap yo'q. Orqalari ham yo'q, o'zidan bo'lgan materiallar. Orqalari ham o'zini matosidan qoplangan. Uyda to'ra tomoniga aylanadi. O'nchab tanlamaydi aka. Xo'p, 2.30 ga 4.30 размер. Aha, 4.30. Narxi nechi pul? 4 million 400 ming so'm aka. 4 million 400. Lekin сиденья larni ham tikilishlariga ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Juda chiroyli tikilgan, fasonli qilib. Gap yo'q lekin. Behijolat ko'rib olaveradi aka ishlarimizni. Змейка пружина aka bemalol mana aka chiqib netib mana aka sinib sinsa shunchalik o'tiradigan odam aka mana. Ha, endi bo'lsa shunchalik bo'ladi-ku, endi bundan oshiq qaydan boradi? Masalan, bitta xonadonda bemalol нормальный xizmat qilib beradi, xudo xohlasa. Ishlarimiz behijolat. Keyingisiga o'tdik. Buni o'zi ham aka yarim high-tech, rangi bo'lakchasi aka. Ha, rangida farqi bor xolos. Rangida farqi bor aka. Ha, mana. Hamma yo'g'i bir xil bunimiz. Xohlovchilarga bu rangini ham tavsiya qilamiz. Bu ham nechi pul dedik? Buni ham 4 million 400 ming so'm. 4 million 400, доставка si O'zbekiston bo'ylab tekin. Aha. Keyin bu расцветка lari bor. Bunimiz to'liq high-tech deb qo'ygan. Mana o'rtasida yog'ochi bor aka, tilladan. Bu to'liq high-tech bu. Ha, to'liq high-tech. To'liq high-tech, gap yo'q. Ishlar behijolat. Buni ham 3 ta тумбочка si bo'ladi aka, bu ham 4.30 2.30. Ha, puli bir xil Ha, chiqaveradimi? puli bir xil chiqaveradi aka, rangi. Xohlovchilarga do'stlar, mana to'liq high-tech, mana ko'rib olinglar. To'liq tushgan, o'rtada yog'ochlari bor. Narigi tomondagilari mana yarim high-tech. Qaysi kimga qaysi biri ma'qul kelsa, 4 million 400 ming so'mdan chiqarib Puli beraveradi. bir xil. Endi uni O'zbekiston mana bo'ylab. qo'shilib qoldi deb qo'shib olish yo'q aka. Ishlar hamma narxi bir xil. Доставка tekin. Ha, bunisi mana yarim high-tech молочный aka. Молочный si ham lekin gap yo'q chiqadigan. Mana chakni ham ancha bitchani qiladi, tika olmaydi aka, shellariga ham. Chaklari zo'r chiqib qo'yibdi lekin usta, mana Qo'shimcha tishlari qilingan aka. juda go'zal chiqqan lekin gap Ishlar yo'q. behijolat xizmat qiladi ya, xudo xohlasa. 4 million. Orqalari hamma yo'q o'zidan bo'lgan aka. Orqalari ham bitta ko'rsatib qo'yamiz mana shu joyda. 22 плюс Do'stlar, mana. aka, pampers пружина. Hamma yo'q. Xo'p, 4 million 400 dan high-techlarimiz ketdi. Endi mana do'stlar, Yevro modeliga ham o'tdik. Yevro ham juda chiroyli chiqibdi. Bunimiz ham mana Buxoroga o'zi ketyapti. Hozir. Buxoroga заказ ga bu, ha? Aha. Стрейч lar. Hozir o'rinboy mana заказ ga chiqarayotganingizda albatta стрейч qilinadi. Ha, mana shu holatda qilib, mana stollarni ham bu holatda qilib chiqadi. Фольга ga o'raysizmi, o'ramaysizmi buni? Yo'q. O'ra ber deganga o'ra beramiz. Ura beramiz aka. Aha. Ura ber deydi. Gap yo'q. Lekin mana shu yerda ham chiqaryapmiz. Shilini borgani yo'q aka, ishlarni. Chiroyli qilib коробка lar qo'yib yuklaymiz bu holat bo'lgani bilan. Yonlariga коробка lar qo'yamiz bunga. Chekkasida barlarigacha bor ekan. Aha. Uyni Juda chiroyli. burchagiga boradi ham meni aka. Ha, bu 90 gradusli burchaga bu. Ha, shu uyni burchagiga boradi. Uyni burchagigacha boradi. Mana shu bardan do'stlar foydalansanglar bo'ladi. Telefon zaryadga qo'yib, kerakli narsalarni, misol uchun choy ichib, kofe ichib o'tirsanglar bo'ladi. Buni ham rangi chiroyli. Xo'p, komplektimizda 4 ta tumba bor. Aha. 2.30 ga 4.30 bu ham. Lekin buni qo'l bolishi ancha katta chiqadi. Qo'l bolishi- Ko'rsatishimiz kerak shuni. Bo'lak ishlangan aka bular. Mana shu joylari ancha katta. Bogati. Ular. Gap yo'q. Agar hozir bunday qilaylik, komplektni narxini o'zini aytaylik. Necha? 5 million so'mga yetib boradi. 5 million so'm. Aha. Доставка tekin. Доставка Stoli nechiga nechi bo'ladi buning? 2.75 ga 90 bo'ladi aka. 2.75 ga Oyog'i 90. 90, uzuni 2.75. Stolini narxi nechi pul? Stoli aka buni 800 ming so'm aka. 800 ming so'm. Agar komplekt olaman desa 5 million 800. 5 million so'm. Mana shu komplekt. Stollari Komplekt bilan. 5 million. Ichida Ha, 5 stoli million. bilan. Ha, stollari bilan. Ha, gap yo'q do'stlar, mana shu Yevro model stoli bilan 5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Uyga boradi aka 5 million so'mga. Xo'p, bu tomonda endi do'stlar mana Chesterli variantlarimizga ham o'tdik. Chester modellarimiz. Bunimiz ham aka mana to'shakli aka, qo'shimcha qilib tikilgan aka, mana alohida ajrab turadi. Mana qo'shimcha to'shagi bor mana. Talabga qilib, hali ma'danni o'zidan emasda, полный qilib turib mana. Ha, bu qo'shimcha Tikilgan, qilingan bu. Ha, qo'lda to'qilgan aka, Chester mana qo'lda to'qiladi bular. Haqiqiy Chester mana shu. Tikilmagan aka. Mana buni ular chakdi hisobi ko'rinyapti. Bunda mana qo'lda to'qib mana qilib chiqilgan ishlari bu aka. Ishlar behijolat aka. Pampers пружина 22 плоский мочалка, orqalar hamma o'zidan. Тумбочка siga da mana aka. Materiallar qo'shib Gap yo'q. nima qilingan. Xo'p, Chesterligimiz necha pul chiqadi usta bu endi? 5 million so'mga aka. 5 million so'm chiqaveradi. Stol eng arzoni necha pul, eng qimmat necha pulgacha? Stolimiz aka 600 ming so'm bo'lib qoldi aka. Stollarimiz ichida narxlari oshib 600 ming so'm. Eng arzoni. Eng arzoni 600 ming so'mdan. Sabab endi narx oshib Ha, ketdi. endi narsalar Bu oshib tushunarli. ketdi aka. Xo'p, 5 million so'm o'zi 600 minglik stol tanlasa 5 million 600 O'zbekiston bo'ylab доставка tekin. Uyga yetib boradi. Xo'p, bunimiz. Yarim Chesterimiz aka. Buni kimlardir Istanbul 2 model ham deb qo'yadi. Aha. Adashmasam. Biz shu Chesterni, yarim Chesterni Lekin mana shu ish qilganmiz. zo'r chiqqan, menga yoqadi shu ish. Qo'llari Bu ham bilan 90 gradusli ishlangan. burchagini. Uyni burchagiga boradi. Stoli xon taxta bo'lar Xon ekan. taxta bo'ladi, foydalansa bo'laveradi. Bu ham 22 плоский мочалка da aka. Pampers пружина. Gap yo'q. Ishlar behijolat. Сиденья si ham meni aka 60. To'liq 60 aka. Kengroq ishlangan. Keng ishlangan aka. Ha, сиденья si Bemalol kengroq ishlangan. Bunaqa qilib tumbani qo'ysangiz, ikkita odam bemalol sig'averadi buni o'ziga. Xo'p. Orqalari ham yo'q, o'zidan ishlangan. Orqasini ham bitta ko'rsatib ko'raylik. 4.30 ga 2.30 размер aka. Hozir bitta narsaga e'tibor qaratish kerak ekan. O'rinboy orqa tomonlarida степлер lari ham Ha, ashetlari ko'rinmagan, ham bor. yopib ketilgan ekan. Aha. Shu joylarga ham Yonboshlarida ham e'tibor berib ko'rinmaydi aka o'qlari mana. qo'ysa. Ha, yonboshlariga ham bekitib ketilgan степлер o'qlar. Gap yo'q. Yopilgan. Xo'p, hozir bitta ish qilamiz. Komplektda o'zi narxi nechi pul yoki stoli bilan nechi pul? Stol aka 900 ming so'm aka. Stol 900 ming. Aha. 6,5 million so'mga mana shu holatda boradi. O'zi nima qiladi, o'zini olaman desa 900 ming so'm kamaytirib beramiz. Ha, 6,5 million komplekt Komplekt holatda. uyga yetib boradi. Agar stoli kerak emas desa 900 ming so'm narxidan 900 ming tushadi. so'm tushib beramiz. Bo'ldi, tushunarli. Ustaga telefon qilaverasizlar. Hozir bu joyda yana bitta komplektimiz bor. Bugungi repertuarimizda oxirgi komplektimiz usta. Nima 15 deysiz bu yildan haqida? beri trenddan tushmagan tirish fasonimiz aka. Tirish fason, trekker fason. Kim nima desa deyaveradi. Fasonimiz. Trekker desa ham tushunaverasiz, tirish desa ham tushunaverasiz. Gap yo'q. Bularimiz aka 4.30 ga 2.30 aka, змейка пружинали aka, 22 плоский мочалка aka. Aha. Valitlari aka 8lik мочалка da. Lekin men har doim shu ishni ko'rganda maza qiladigan joyim shu joy. Mana shu joyga do'stlar мочалка qalin qo'yiladi, keyin bu joyda mana bo'rtmasi bor. Bunda yumaloq o'tirganlarda bel maza qilib yuboradi, tolimaydi lekin. Dam olib o'tiraveradi aka, behijolat. Bu ishda maza qiladigan joyim shu ikkita joy ekan. Xo'p, bu ham katta размер a? Aha, 4.30 2.30 aka bularimiz размер 4.30 ga 2.30. Xo'p, bunimiz narxi nechi pul? Aka bularimiz 3 million 700 ming so'm. 3 million 700 nima bo'lsa bo'ldi O'zbekiston bo'ladi доставка Доставка si tekin. ichida aka. Xohlagan rangidan qilib bering, narx o'zgarmaydi. Narx o'zgarmaydi aka. Tanlagan Gap yo'q. materialni. Mana shu materialni xohlagan rangidan qilib beramiz aka. Xohlasin qoraga oq, sariqqa qizil kombinatsiya qilib ham ishlab beraverasiz. Aytganidan qilib beramiz. Agar bu Gap yo'q. videoni ichida bunaqa qilib bo'lak videodan bo'lak posonda ish ko'rib bunaqa qiladigan bo'lsa, tasha u posonda ham qilib beraveramiz. Aytganidan qilib. Sizga shunday rasmni tashlasa, любой fason chiqarib beraverasiz. Chiqarib beramiz xudo xohlasa. Gap yo'q. Qo'ldan kelganicha Xo'p, xudo xohlasa. O'rinboy, uka ikkalamiz birgalikda mana hamma ma'lumotni berdik. Mana shu ishlab chiqarish joyida, shu ustani joyi. Mana полный mebellarni ko'rsatib o'tdik. Mana ranglari, misol uchun agar boshqa ranglar ham kerak bo'lsa, telefon Aytganidan qilsanglar, qilib beraveramiz. Agar stollarni bo'lakcha stol deydigan bo'lsa, bo'lakcha stollar rasmlari bor, tashlab beramiz. Aka, stolni biz qilmaymiz, shuning uchun aka ozgina stolni olib kelib bozordan tashiganini qo'yib qoldik aka. Shuni hisobiga video tashlab beramiz aka rasmlarni. Har xil stollarimiz yo'q. bor aka. Xullas, gapirsa gap ko'p, qolgan ma'lumotlar ustaga telefon qilib olsanglar bo'laveradi. Endi hozir gapirsa videoda vaqti ham uzayib ketadi. Telefon qilsanglar, xohlagan savolinglarga javobni olasizlar, Xudo xohlagan xohlasa. komplektinglar tashlasanglar chiqarib beradi. U tomonlardan hech qanaqa muammosi yo'q. 24 soat telefon yaqin. Eng asosiysi доставка tekin. Shu joyi maza qiladigan joy. Usta, ishlarga omad. Rahmat sizlarga aka. Qadrdonlar, keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.